بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته demek bugünkü biz tanlagan mavzu Rasulullah sallallahu alayhi ve sellem'ni ko'rishga bo'lgan ishtiyoqdir. Hammamizga ma'lumki, Mavlud oyi Rasulullah sallallahu alayhi ve sellem'ning tavallud oylaridir. Bu oy barcha mu'min musulmonlar uchun u zot alayhi salomni tanish, siyratlarni o'rganish va u zotga bo'lgan hurmat ehtiromni ta'zim va muhabbatni izhor qilish oyidir. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni qanchalik yaxshi tansak, u zotni qanchalik yaxshi o'rgansak, u zotga mehr muhabbatimiz shunchalik kuchli va shunchalik samimiy bo'ladi. Ulamolarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni yaxshi ko'rishning alomatlari haqida ajoyib fikrlar bildirishgan. Masalan, Qozi Iyaz rahimahulloh Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin sünnetlerine yordamchi bo'lish, şeriatlarını muhafaza qilish, hayotlik davrlarida huzurlarga shoshilish, bu borada kerak bo'lsa jonini va molini fido qilish Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni yaxshi ko'rishning alomatidir deganlar. Hafiz ibn Hajar rahimahulloh shunday deganlar. Bir ishni qilish imkoni bor odamga o'sha ishni qilsang Rasulullah sallallahu alayhi va sallamni ko'rishdan mahrum qolasan deyilganida, u zot alayhi salomni ko'rishdan mahrum qolasan deyilganda, u zot alayhi salomni ko'rmay qolishdan qo'rqib, o'sha ishdan voz kechsa, uning muhabbati samimiydir deganlar. Alloma Avniy rahimahulloh shunday deganlar. Rasulullah sallallahu alayhi va sallamga itoat qilishni xohlash, u zotga xilof bo'lgan ishlarni tark etish u zotning yaxshi ko'rishning alomati ekanini unutmang. Ulamolarning bu boradagi so'zlarining xulosasi shuki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatning asosiy alomatlari quyidagilar ekan. Birinchisi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rish, u zotning suhbatlaridan bahramand bo'lishni sevish, bundan mahrum qolishni o'zining eng sevimli, eng qimmatli narsasini yo'qotishdan ham og'ir musibat deb bilishdir. Ikkinchisi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uchun jonini va molini fido etishga doim tayyor turish. Uchinchisi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning buyruqlariga itoat qilib, taqiqlardan uzoq bo'lish. To'rtinchisi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlariga amal qilishda yordamchi bo'lish, u zotning shariatlarini muhofaza qilish. Alloh taolo barchamizga va butun islom ummatiga ana shunday muhabbatni nasib qilsin. Mavlud oyiga bag'ishlangan bugungi anjumanimizda ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni tanish va u zotni yaxshi ko'rish mavzusiga oid va'z irshodlaridan muxtasar namunalarni esga olamiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi, Nabiy sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: Muhammadning joni qo'lida bo'lgan zot bilan qasamki, sizlarga shunday kun keladiki, u kunda meni ko'ra olmassiz. Ana shunda meni ko'rish sizlar uchun ahli oilasidan ham, mol dunyosidan ham mahbub bo'lib qoladi. Imom Muslim rivoyatlari. Bu hadisda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam sahobai ikromlariga o'zlarining g'animat ekanlarini bayon qilmoqdalar. Bir lahza bo'lsa ham suhbatlarni topib qolishga targ'ib qilmoqdalar. Dar haqiqat mu'min musulmon kishi uchun Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning suhbatlarini topishdan ham kattaroq baxt bo'lishi mumkinmi? Sahoba ikromlar bu baxtga sazovor bo'lgan ulug' insonlardir. Shayx hazratlari shunday dedilar. Sahobalik baxti haqida so'z ketar ekan, o'tgan azizlardan qilingan bir rivoyat yodimga keladi. Ustozlardan biridan Muoviya afzalmi, Umar ibn Abdul Aziz afzalmi deb so'rab qolishdi. Bu savol bejiz so'ralmagan. Muoviya ibn Abu Sufyon radhiyallohu anhu sahoba bo'lganlar. U kishining xalifalik davri haqida ba'zi mulohazalar bo'lgani uchun odamlar o'rtasida turli gaplar bo'lgan. Umar ibn Abdul Aziz rahmatullohi alayhi esa tobiin bo'lganlar.
Ammo nihoyatda odil zot bo'lganlari uchun ko'pchilik u kishini 5-chi Roshid xalifa deb atagan. Shuning uchun o'sha ulug' zotdan Muoviya afzalmi, Umar ibn Abdul Aziz afzalmi deb so'rashgan. Shunda u zot Umar ibn Abdul Aziz Muoviyaning burnidagi changa ham arzimaydi. Chunki Muoviyaning burniga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oyoqlaridan ko'tarilgan chang kirib turar edi deb javob bergan ekanlar. Shunday ekan ulug' payg'ambarimiz alayhi salomga ummat bo'lgan kishilar u zotning hayotlari, sifatlari, qilgan ishlarini, xullas u zotga oid har bir narsani o'ta aniqlik bilan, ixlos bilan o'rganishlari lozim. Chunki u zotga tegishli har bir narsa dinu diyonatga, iymon e'tiqodga, shariat ahkomiga tegishlidir. Shuning uchun musulmon ummati Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning hayotlariga, sifatlariga, aytgan so'zlari va qilgan amallariga tegishli har bir narsani atroflicha o'rganganlar va o'rganyaptilar. Hozirda ham ko'p ilmiy izlanishlar olib borilmoqda, yangi qirralar ochilmoqda. Islom ummati o'z payg'ambari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning muborak hayotlarini o'rganishda insoniyat tarixida misli ko'rilmagan namuna ko'rsatdilar. Bu borada olib borilgan ilmiy tadqiqotlar o'zining nihoyatda aniqligi, g'oyatda daqiqligi, birorta hodisaning, birorta xatti-harakatning e'tibordan chetda qolmaganligi bilan tarix ilmi sohasida eng pok, eng ishonchli va eng beg'araz sahifalar ochib, tarixchilik sohasida ulkan inqilobga sabab bo'ldi. Musulmonlar boshqalarga o'xshab, tarixiy ma'lumotlarga o'z fikr mulohazalarini qo'shmadilar. Tarixiy ma'lumotlarni duch kelgan odamdan, duch kelgan manbadan ham olmadilar. Ular faqatgina hadis rivoyat qilish shartiga to'g'ri kelgan eng ishonchli, taqvodor, zihinli va odil kishilarning rivoyatlarini qabul qildilar. Alloh taolo ana shu yo'l bilan dunyodagi eng ulug' zotning eng sof siratlari vujudga kelishini iroda qildi. Endi bizning vazifamiz bu sof siratni o'rganib, u zot haqida mukammal ma'rifat hosil qilishdir. Chunki ana shu ma'rifat bo'lsagina biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni u zot o'zlari aytganlaridek mol dunyoyimizdan ham, ahli oilamizdan ham, farzandlarimizdan ham, hatto ota-onamizdan ham, o'zimizdan ham ko'proq yaxshi ko'ramiz. Biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning risolatlardan ko'zlangan maqsad nima ekanini, u zot keltirgan din va shariat nafaqat inson uchun, balki butun olamlar uchun ulkan ne'mat ekanini, rahmat ekanini bilsakgina, u zotning dunyo va oxiratimiz uchun eng muhim, eng zarur inson ekanlarini anglab yetamiz. Muxtasar qilib aytadigan bo'lsak, Alloh taolo insu jinni o'ziga ibodat qilish uchungina yaratgan, yaratilishimizdan kutilgan, ko'zlangan maqsad ana shu ekan, demak ibodat qilsagina Allohning roziligiga erishadi, aks holda oxiratda u zotning g'azabiga uchraydi. Ammo inson nima uchun yaratilganini, bu dunyoga kelishidan maqsad nima ekanini o'z aqli bilan bila olmaydi. U kimga ibodat qilish kerakligini ham, bu ibodatni qanday ado etish kerakligini ham bilmaydi. Modomiki bu hayotni qanday yashab o'tishimizga qarab oxiratimiz yo abadiy rohat farog'at, yo abadiy azob uqubat bo'lar ekan, ikki dunyoda ham baxt saodatga erishish yo'lini ko'rsatgan inson biz uchun eng sevimli, eng aziz, eng buyuk inson bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizga ana shu ikki dunyo saodat yo'lini o'rgatdilar. Nafaqat o'rgatdilar, balki bu borada shaxsiy namuna va amaliy o'rnak ko'rsatdilar. Biz ana shuning uchun u zotni bu dunyoda hidoyatchimiz, u dunyoda shafoatchimiz deb sevamiz. Muhammad alayhi salom insonning yashashdan maqsadini, asl g'oyasini uning ko'z oldiga keltirib qo'ydilar. Bu maqsad, bu g'oya osmonlar va yerning xoliqini tanish, u zotning sifatlarini, qudratini, hikmatini, ulug'ligini, abadiyligini bilish, iymon keltirish, roziligini qozonish, qadariga rozi bo'lish, ruhiy kamolotga erishish, qurbatning oliy darajalarga yetishdir. Mana shu insonning haqiqiy saodatidir.
Mana shu uning kamolining nihoyasidir. Mana shu uning qalbi va ruhining merojidir. Bizga ana shu ulkan haqiqatni yetkazgan, o'rgatgan payg'ambarimizga eng go'zal durud va salovatlarimiz bo'lsin. Alloh taolo barchamizga u zotni haqiqiy sevishni, u zotga munosib ummat bo'lib, oxiratda shafoatlarga sazovor bo'lishni nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.